بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان ayda taravih namozini sahih ko'rinishi qanday deb savol beribdilar. Aslida bu savolga dalillar bilan batafsil oldin javob bergandik, yana xulosa qilib takrorlab o'tamiz. Ramazonda taravih asli bu tahajjuddan iborat. Tahajjud salatul layl emas, namozna Rasululloh hadisda aytganlaridek kechqurungi namoz 2 rakat 2 rakat o'qilaveradi. إذا خشى أحدكم الصبح فليوتر بركعة برلارين بوندت وقت القاشتن خوصة بركعة بما بيتر قسن ديگر لن دمك مانا شنو رسول الله 2 ركعة 2 ركعة اقلا ورادة ديدلر مي أصل ده بو تحجد نمازي تراويح نمازي برخل 2 ركعة 2 ركعة اقلا وراد شنو چون 8 ركعة اقلا هم بو سنة كي يعني 20 ركعة اقلا هم بو هم سنة بار صحابة الفيل دن حتى امام مالك مذهب لرده 30 ركعة اقشلك بار بيتر بلان 33 ركعة قلب بو هم بار kullun sunna inshaalloh. Bu ishlar hammasi joiz. Faqat siz qayerda yashayotgan bo'lsangiz, o'sha yerdagi masjidlarda o'qilayotgandek qilib o'qishingiz kerak. Modamiki sunnatda buni hammasi asli bo'lgandan keyin birortasi bid'at deyilmaydi va buni deb ixtilof chiqarilmaydi-da. O'sha qayerda mintaqada bo'lsangiz, qanaqa o'qilayotgan bo'lsa, 20 rakat bo'lsa 20 rakat, 8 rakat bo'lsa 8 rakat o'qilaveradi. Vallohu alam.